Ushbu loyiha Toshkent viloyati Mikrokredit bank, Kelesbixo hamda Toshkent viloyati Toshkent tumani Istiqbol mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 18-44 sonli konturga asosan yer maydonimizga kartoshka mahsuloti ekilgan. Ushbu yer maydonimiz 10 gektarni, ya'ni uzunligi 1000 metr, bo'yi esa 100 metrni tashkil etadi. Maydonda ekinimiz zamonaviy usullar bilan parvarish qilinmoqda. Hozirda kartoshka mahsulotimiz rivojlanish jarayonida. Ekinimizni yetishtirish 130-150 kun davom etadi. Bu jarayonda ekin sug'oriladi va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyihaga 16 nafar dehqon xo'jaliklari biriktirilgan. Har bir dehqon uchun o'rtacha 38 sotixdan maydon to'g'ri keladi. Ushbu yer maydonimizdan har bir gektardan 30 tonna, umumiy miqdorda esa 300 tonnaga yaqin hosil olish rejalashtirilgan. Ushbu loyihani samarali amalga oshirish uchun Sardor yashil dalalari va Istiqbol kooperativi ishlab chiqarishi biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 18 tonna, umumiy miqdorda esa 180 tonna hosil olish rejalashtirilgan.